koronavirus odamdan odamga juda tez yuqmoqda. Bu virus nega buncha yuquvchan? Virus yuqadigan hujayralarimiz joylashuvi ham bunga sababchi. Virus burundagi qadaqsimon hujayralarga oson yuqadi. Kiprikli hujayralar ham himoyasiz. Bu hujayralar shilimshiq modda ishlab chiqaradi. Ularda koronavirus yopishishi uchun ikkita retseptor protein bor. Bu hujayralar esa burnimizda joylashgan. Shu bois virusni havo orqali yutish va chiqarish oson. Simptomsiz odam ham virusni boshqalarga yuqtira oladi. Ko'pincha simptom bo'lmaydi. Hatto kasalligingizni bilmaysiz. Ayni shu simptomsiz holatlar ham virus tarqalishini tezlashtiradi. COVID-19 ning yashirin davri ham ancha uzoq cho'ziladi. Deylik, grippda 5 kun ichida kasallik belgilari ko'zga tashlanadi. COVID-19 alomatlari esa 2 haftada ko'rinishi mumkin. Grippning yuquvchanlik davri ham qisqa, 1 hafta atrofida. Koronavirus yuquvchanligi esa 10 kungacha davom etadi. Ba'zan bundan ham uzoqqa cho'ziladi. Shu sababli ham koronavirus juda tez va oson tarqalmoqda. COVID-19 1 milliondan ko'p insonni o'ldirdi. Oldin SARS va MERSni ham koronaviruslar paydo qilgan. Ammo ular ko'p odamni halok etmadi. Aslida SARS va MERSdan o'lish ehtimoli katta edi. O'lim ko'rsatkichi pastligi ham koronavirusni tez tarqatmoqda. Chunki odam o'zini sog'lom his qiladi va virusni tarqataveradi. Virusdagi o'zgarishlarni ham olimlar yaqindan kuzatishmoqda. Koronavirus yuzlab marta mutatsiya bo'ldi, ya'ni o'zgardi. Bitta mutatsiya virusni juda yuquvchan qilgan. Hozir ko'pchilik xuddi ana shu o'zgargan virusni yuqtirmoqda. Butun dunyo bo'ylab bu mutatsiya virusi topildi. Lekin gripp virusidan farqi, koronavirus tez o'zgarmaydi. Ammo kelajakda nima bo'ladi? Bu savol hali ochiq.